Klassika Fanta zavqi bilan to'qnashganda u paydo bo'ladi. Mazzali sermeva. Yangi Fanta Düşes. Fanta uslubidagi düşesni tatib ko'ring. Xohlaysanmi? Man har xil tashlandiq binolarga borib, nimaga aynan u joyda tashlandiq bo'lib qolganiga aniqlik kiritaman. Va bizga murojaat qiluvchilar aytishi bo'yicha u yerlarda har xil paranormal hodisalar bo'lar ekan. Ya'ni jinlar, shaytonlar va yana boshqa qo'rqinchli narsalar. Va qani ko'ramiz. Rostdan ham bu tashlandiq binoda nimadir bormi? Bu videoda biz mana shu tashlandiq kulbadagi domovoyni chaqirib ko'ramiz. Domovoy, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Domovoy bu uy jini. Domovoylar ikki turga bo'linadi, yaxshi va yomon. Yomon domovoylar siz kechqurun uxlayotganingizda sizni qo'rqitadi va uydan har xil ovozlar eshittirib, odam ichiga vasvasa soladi. Domovoy bu jin. U yomon. Kerak emas, u juda qo'rqinchli narsa. Sizlar u jinlardan uzoqroq turishinglar kerak. Sizlar ko'rib turgan mana shu video bu haftadagi ikkinchi videomiz. O'rtoqlar, biz haftasiga kamida 2-3 talik video chiqaryapmiz va yana xuddi oldingidek ko'proq video qilishga qaytamiz. Va bilasizlar o'rtoqlar, kimdir ko'p ish qilayotgan paytda unga motivatsiya kerak bo'ladi. Va hozir menga ham sizlar tomonidan motivatsiya kerak. Ya'ni obunalar, layklar bu men uchun juda ham muhim. Chunki o'rtoqlar, haftasiga ikkitala video chiqarish sizlar o'ylaganchalik oson emas. Mana uxlamasdan montaj qilamiz, qanaqadir ventilatorlar, nimadirlar, ya'ni bor narsadan foydalanib. Chunki men bilaman, mani obunachilarim mani videolarni yaxshi ko'rib ko'rishadi va shuning uchun ham man uxlamasdan bo'lsa ham kontent qilamiz. Va albatta o'rtoqlarim, buni evaziga sizlar obuna bo'lib qo'yinglar. Hoziroq pastga tushinglar va obuna bo'lish knopkasini bosinglar. Bu unaqa qiyin narsa emas, lekin sizlar mana shu oddiy ishni qilgan holda mani maqsadimga yettirishinglar mumkin. Va hammanglarning endi bo'lmasa video boshlandi. Va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar, biz mana shu tashlandiq kulbachaga kiramiz. Eng qizig'i hozir bu polni o'tu, qara. Bu o'tga ilon pilon kirib ketgan bo'lsa-chi. Va butilkadan tushunish mumkinki, bu qanaqa eski joy. Mana eski magnitofon anaqasiga necha ekan? Hammanglar endi bo'lmasa sekin kiramiz. Eng qizig'i o'rtoqlar, esingizda bo'lsa, biz mana shu uyga ровно 2 yil oldin kirganmiz. Va o'sha paytda biz domovoy bor yoki yo'qligini sinab ko'rish uchun kelganmiz. Chunki bizga obunachilarimiz aynan mana shu kulbani rasmini tashlab, shu yerda domovoy bor, shuning uchun ham bu uy bir asrdan beri hech kim yashamaydi deyishgandi. Va biz o'sha paytda domovoy bor yoki yo'qligini internetda ko'rsatilgan usul bo'yicha sinab ko'rganimizda, u bor deb ko'rsatgandi. Endi rostdan ham bormi yo'qmi bilmayman, lekin u usulda bor deb ko'rsatilgan edi. Va agarda rostdan mana shu tashlandiq kulbani ichida domovoy bo'lsa, demak hozir biz qiladigan top 3 ta qo'rqinchli eksperiment buni jahon chiqarishi mumkin. Baf, va o'ylashim bo'yicha o'rtoqlar, sizlar qanaqa mavzu bo'layotganini tushundinglar. Va ana endi bo'lmasam biz mana shu kulbachaga kiramiz. Eng qizig'i, qara, kirganda risk buzilib ketgan. Bilmasdan baf tashdan ket. Ehtiyot bo'lsak ham ko'ta olinglar. Va mana bu yerda bor, tegimda podol. Uy qilar ekan, qilar ekan. Hop, bu yoqqa o'tamiz. O, mana buni qarang. Qush uyasi ham bor даже bu yerda. Va bu rostdan tashlandiq bino degani. O, mana. Mana pechka. Mana pechka. Chunki o'rtoqlar o'zi вообще domovoy degani internetga ham masalan ko'rasizlar, ну men juda ham ko'p qidirganman internetda bu narsalar haqida. Har doim pechka tagidan yoki pechkani ichidan chiqib keladi deyilgan. Nimani o'zi? Ey, бля. Okey. Pechkajon, shu yerdamisan? Va hammanglarni endi bo'lmasam domovoy chaqiradigan usullarni birin-ketin tekshirib ko'ramiz. Va mana shu xona normal o'zgargan, sizlar ham ko'rishgan. Keng va yonimizda pechka ham bor. Pechka joni ichidan domovoy chiqib ketsa, to'g'risini desam hazil qilishga harakat qilaman. Но, qo'rquv ham bor. Hammanglar bo'lmasam ana endi birinchi usul sinab ko'ramiz. Va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar, birinchi usulni sinab ko'ramiz va bu usul uchun bizga voy бля, ko'rchi бля uchyapti tepamizda. Voy бля! Yuzim oldidan o'tdi, ko'rding? Boyagina hamma yoq tinch edi o'rtoqlar, bittada hamma yoqda shovqin boshlandi. Hammanglar. Va birinchi usul uchun bizga non, idish, suv va choy kerak bo'ladi o'rtoqlar. Ну, hammanglar o'rtoqlarim. Короче, hozir biza birinchi choy tanlaymiz mana bu krужкаga, undan oldiga non qo'yamiz. Ya'ni suv va non berib, hamma chiroqlarimizni o'chiramizda. Домовой, biz senga ну, shu narsani olib keldik, uni qabul qil deyishimiz kerak ekan. Va shunda u ну, kelib olib ketar ekan. Ну, internet yozilishi bo'yicha. Ну, aslida ham shunaqa hozir buni tekshirib ko'ramiz. Ну, o'xshashi qiyin, ну, конечно. Lekin hammanglar, boshlashga xuddi o'sha bokalni qo'yamiz, choy solamiz. Voy voy, ko'rishib pala izvordi, lekin prям yuzimga qarab kelib keyin ketib qoladi. Va xuddi shu paytda esimga tushib qoldi o'rtoqlar. Mani yoshligimda domovoy deb sinfdoshlarim juda qattiq qo'rqitardi. Endi men rus sinfda o'qiganman, 1 dan 4-sinfgacha. O'sha paytda sinfdoshlarim типа domovoy keladi, nimadir qiladi deyishganga ishonganman-da. Uyda bitta o'zim qolishga qo'rqaman. Вот mana sizlar ham domovoy kelib qo'rqitadi deb sizlar qo'rqitganmi? Qo'rqitgan bo'lsa, давайте kommentga bu haqida yozib qoldiringlar. Va men esa choyimni ochib oldim. Endi buni solamiz idishga. Oppa, domovoy uchun choy. Va choy soldim, mana endi gazli suvga choy damlab beramiz. Chunki gazli suv yoqar ekan. Mayli. Qattan ovoz chiqadi. Ha? Oppa, lekin choy erimayapti. Oppa, ana choy rangi chiqyapti endi. Oppa, ana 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 ana. Va mana choy va mana non. Va aytgancha, xuddi shu payt agar siz nonni isrof qotib yozmoqchi bo'lsangiz, to'xtang, chunki bu nonni biz paket bilan qo'yamiz. Agar yeyilmasa uyga olib ketaman. Ha mayli, va ana endi o'rtalar bu suv va nonni mana shu pechkani oldiga qo'yib qo'ydim mana. Mana nonni ochib qo'ydim va ana endi bo'lmasa chiroqlarni o'chirib, o'sha internetda yozilgan gaplarni aytishimiz kerak. Бля, o'rtoqlar, просто vaziyat tushunishingiz uchun mana shu kulbacha moshina yo'li oldida, ya'ni moshina yo'ldan traktorlar, qanaqadir moshinalar ovozi kelyapti kirish. Ha mayli, bo'lmasam bu chirog'i eng pastga qo'y, ya'ni qorong'iroq qilib turib olishimiz kerak. Eng pastdan va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar biz maksimal hamma nurlarni yo'qotdik va ana endi bo'lmasam biz xonani bu burchagiga o'tamizda va ana endi bo'lmasam o'sha internetda yozilgan gaplarni aytamiz. Домовой, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. O'rtoqlar, samolyot tushgan ovoz eshitilyapti. Ha mayli, yana bir marta aytaman. Домовой, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. Va uchinchi marta kutamiz просто. Домовой, bu sani uying, ko'ringani kel. Ha, блядь, sani soying ekan. Ha, qimirlab qolib turibdi nimadir. Ha mayli o'rtoqlar, yana ikki marta aytib ko'raman. Домовой, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. Sirgim eshityaptim. Qanaqa butilkalarni sindirayotgan ovoz eshitilyapti. Домовой, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. Bu o'ylashim bo'yicha o'rtoqlar internetda o'sha aytilgan gaplarni aytdik. Telefonimni stop bosdim. Qani? Uy, бля, pechka. Fondanlar yoqib chiqqan, ko'raylik. Nimadir o'zgaribdimi? I, mana bu choy o'zini olgindi. Choy sal kamaygan emasmi? Ha, ha. Kamaygan deymi yoki kamaygan dey shunaqa tuyulyaptimi hozir bizga? Yo'q, hop, xuddi shu paytda o'rtoqlar. Boya biz choy qilganimizni videoga olgandik va o'sha sizlar ham ko'rdinglar. Va mana hozir choy o'zini olgin. Oh, Mammichi. Mammichi, stop. Yo'q, men boya paket ochganda shunaqa ko'rdimmi? Men non, mana, mana ham qo'limizda qoldi. Demak, men qilgan bo'lishim mumkin, ha? Да, да. Yo'q, qaranglar. Hozir menimcha, mana nonni endi mana bu joyini boya o'zim tegib qo'ydim, lekin momentini agar boy men qilmagan bo'lsam, no, уже tushunib olsa bo'ladi. Lekin choy ham qanaqadir kamayib qolgandek. Sizlarga ham shunaqa tuyulmayaptimi? Bila, har doim mana shuga kelsam nimadir bo'ladi, o'rki mana shu kulba tashlandi. Просто tushunishingiz uchun o'rtoqlar, bitta uy butun bir shahar o'rtasida bitta kulbacha bir asrdan beri bekordan bekor tashlanib bo'lib qolmaydi. Kimdir olib hatto bu yoqqa nimadir qursa ham bo'ladi. Masalan, yonida qanaqadir lager bor bu yerda. Masalan, dam olish maskanimi, bilmayman, больницami o'shaqa bor. Bu yerda ham yer katta. Bir ikki etаж, uch etажga dom nimadir qilishyapti-ku. Shu ishni qilsa bo'ladi bu yerda ham. Lekin nimaga aynan mana shu kulbaga bir asrdan hech kim tegmayapti degan savolga mana ko'pchilik obunachilarim mana shu yerda qanaqa qo'rqinchli narsa bor, ayniqsa домовой bor deb shu kulbaga chaqirishganlar. Va biz bu yoqqa kelib qotgan birinchi eksperimentimiz, endi menimcha mani qo'l izim deb o'ylaymiz, lekin choy kamayganini bilmadim nimaga. No, qaysi tomondan hozir o'xshatgandek bo'lyapti endi. Choyni ichib ko'ringchi, tamom. Choy ichib ko'rsam, chunki домовой ko'rib olib, chuppa chuppa chup. Бля, ana endi ikkinchisini qilishiga qo'rqib qoldim. Ну, mayli o'rtoqlar, birinchi usul sanab ko'rdik. Ana endi boshqa xonaga chiqib ikkinchi usul sanab ko'ramiz. To'g'rimi? Soson? Rahmat. Va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar, biz уже ikkinchi usul sanab ko'ramiz va bu usul nisbatan qo'rqinchliroq. Chunki men bu yerda tepa uxlayotgan deb yotishim kerak ekan. Va yonida tuz va aynan qora non yozildi. Internetda qora non yozilgan ekan va xuddi shu qora nonni oldik. Va tuzni ochib qo'yib, qora nonni ochib qo'yib, tepa yotaman-da. Ну, домовой men uxlayapman degandan keyin tepa uxlayotgan odam oldiga kelib turib, u nimadir qilar ekan. Va men tashlab ketgan narsam yer ekan. Ну, internetda shunaqa deb yozilgan. Va biz buni sinab ko'ramiz. Chunki rost bo'lsa rost, yolg'on bo'lsa yolg'onligini isbotlashimiz kerak. Ha mayli, boshlanishiga mana bu lattani ochib olamiz. Ishqilib men yotishimga yetsin, chunki men mana bu kir joyda va bir asrlab tashlanib bo'lgan kulbada yotmoqchi emasman. Va bu, бля, qanaqasiga yotaman bunga? Hop, bo'lmasam buni chizib olamiz. Va endi bo'lmasam o'rtoqlar buni bunday qilib ochib olamiz va bunga men sig'ib yotishim kerak. Qanaqasi bunga sig'aman, вообще-то. Biz unday kattaroq narsa olmaymiz. Va o'rtoqlar, men mana shunaqa qilib yotishga harakat qilaman. Va shuni o'ylashim bo'yicha, yotgan, ya'ni yotish kerak deganda men yotdim, ya'ni prinsipga to'g'ri keladi. Ha mayli, endi bo'lmasa turib mana bu tuzni ochib olamiz. Okey, mana tuzni ochib oldik. Tuzni men mana shu yonginamga qo'yaman. Yig'ilib ketib yuzim ustiga yig'ilib tushmasa bo'ldi. Va u nonni ham ochib olamiz. Va aytgancha o'rtoqlar, yana bir marta aytib o'tay, non isrof bo'lmaydi. Ya'ni nonni oxirida olib ketamiz. Agarda damu yeb qo'ymasa. Va mana bu yerda mana bu yerda nonni ham, qora nonlarni ham undan qo'yib qo'yamiz. Ana tuz ichiga ham solib qo'yamiz mana. Yoqimli ishtaha bo'lmasam. Uy, блядь. Eshik tegdi, как будто kim turgandek ko'rinyapti. Lekin ko'zimga chiroq o'xshab olib qo'ydim o'sha. Va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar, bu xonada men bitta o'zim qolishim kerak. Ya'ni hozir bolalar o'sha bu xonadan chiqib uzoqdan syomka qilib turadi va men esa mana shu narsalar bilan birga qolib, тип o'zim uxlayotganini tutib, lekin uxlashimdan oldin домовой, men uxlayapman va sanga sovg'a olib keldim. Bularni olib ket deyishim kerak ekan. Va agarda rostdan ham agar nimadir ovoz eshitilsa yoki nimadir bo'lsa yugurib kelinglar, hop? Блядь, nima bu? Nima yotmayman endi? Traktormi? Traktor ustimizga yugurib kelsa, yoki nima bu qanaqadir anaqami, elektr arami, benzopilami? Qitib cho'chqa bosh odam kelsa. Hamma bo'ldi. Tezroq overaylik cho'pda. Xo'sh, bo'lmasam yotdim man va endi o'sha aytilish kerak bo'lgan gaplarni aytaman. Домовой, men uxlayapman, lekin senga sovg'a olib keldim, bularni olib ket. Домовой, men uxlayapman, lekin senga sovg'a olib keldim, bularni olib ket. Домовой, men uxlayapman, senga narsa olib keldim, sovg'ani olib ket. Va ana endi bo'lmasam просто ko'zimni yumib yotishim kerak. 5 minut yotaman. Agar nimadir ovoz eshitsam turib ketaman, to'g'risi. Bila ko'rib turibman-ku. Bila o'zim oyog'im. Oy, bila. Qaysi biring? Manmas. Ilon. Ya, bilat hazillashma. Mana ovoz kim? San mana toshmi? Nima uchib keldi? Nimadir otdilaring? Yo, yo. Yo, bilmas, серьезно, man qo'rqib o'tiribman, man nima hazil qilmalaring? Menga eshitilmadi. Ko'rmadingizmi? Bitta tosh uchib keldi-yu. Bila hazillashmang, jinnimsan. Men hamma o'rtoqlar, короче, yotdim. Bilmayman, sizlar ko'rib turibsizlar. Agarda bola hazillashgan bo'lsa, demak yo'q. Agar bola hazillashmasa, rosa qadam tosh tushib kelgan bo'lsa, ну demak yo'q. Rahmat, ana endi просто endi 3-chi sinab ko'rish usuliga o'tamiz va bu usulni sinab ko'rish uchun biz mana shu tashlandiq kulbani podolga tushishimiz kerak ekan. Va endi bo'lmasam o'rtoqlar, biz mana shu kulbani podolga tushamiz. Qo'limda bu usulni sinab ko'rish uchun kerak narsalar. Momentni hisobga tushib olishimiz kerak. Oo. Bila har xil ovoz eshitiladi. Hamma, mana podolga kiramiz. Kelinglar. Ehtiyot bo'ling lekin podolda, hop. Chunki podolda yuz hamon yoki kuchuk yoki ilon bo'lishi mumkin. Hop, kiryapmiz. Kiringlar, kiringlar, tez kiringlar. Voy, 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 ay, блядь, паук larni. Mana oyoq kiyimi qara chirib ketganini ko'rasan. Chirib ketganini ko'rasizlar o'rtoqlar. Va momentum skeleton rasmi. Mana buni qaranglar o'rtoqlar. Ha? Va hamma o'rtoqlar, hozir mana shu yerga fonga chiroq qo'yib qo'yman-da. Va ana endi mana shu yerda biz eng oxirgi, ya'ni eng qo'rqinchlисini sinab ko'ramiz. Eng qizig'i bitta potolni ham bitta xonasi bor-da. U yoqqa hozir oxirida o'taylik, hozir o'tmaylik. Chunki nimadir chiqib qolsa keyin kelishga to'g'ri keladi. Oldin sinab ko'raylik. Va bu uchinchi usul sinab ko'rish uchun bizga mana shu sham, ruchka, qog'oz va non kerak bo'lar ekan. Boshlanishga qog'ozga biz 3 marta домовой deb yozib olishimiz kerak ekan. Va endi bo'lsam o'rtoqlar, men 3 marta домовой deb yozib bo'ldim va bu qog'ozni qo'yaman va oldiga biz mana shu, ya'ni yonmagan sham o'zini qo'yib qo'yishimiz kerak ekan. Chunki типа, короче, odam nimadir ishlar qilib, домовой chaqirib, sham o'chirib, qorong'ida o'tirgandek bo'lish kerak ekan. Internet yozilishi bo'yicha. Va undan keyin esa bizga non kerak bo'ladi va nonni ham oldiga qo'yib qo'yishimiz kerak ekan. Ну, o'ylashim bo'yicha biz o'sha internet oldiga hammasini qildik. Ana endi bo'lmasam Maqsudni o'ldirishimiz kerak. Va endi buni o'zini yolg'iz qoldirib ketishimiz kerak ekan. Shunda non va qog'ozga nimadir bo'lgan bo'lishi kerak, Va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar, biz hozir 3 marta shu internet yozilgan, ya'ni домовой chaqiradigan gapni aytamizda, keyin ana boshqa xonaga o'tamiz. Va hozir endi bu o'qishni men sinab ko'ramiz, lekin undan oldin o'sha internetda yozilgan gap aytishim kerak. Домовой, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Домовой, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Домовой, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Xo'p, ana endi sekin chiroqni olamiz. Ketdik, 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 bo'l, bo'l. Mana bu xonaga kirishimiz kerak. Uy, bila, uy, bila, bu yerda kimdir yashagan, точно. Uy, bila, bu yerda rostdan kimdir yashagan, ishoninglar. Am ko'ryaptim, паук lar, паук lar, паук lar hamma yog'imiz. Aynan mana shunaqa joylarda 100% домовой bo'lishi mumkin-da, ishoninglar. Va ana endi bo'lsa mana shu yerda o'tirishimiz kerak. Uy, qara, hamma yoq паук lar. Va ana endi o'rtoqlar просто kutishimiz kerak, xolos. Va ana endi o'rtoqlar просто qarab ko'ramiz. E? Qaysi birini qildilaring? Nima? Va точно домовой qilgan ishonmayman. Mana buni kim qildi? Qanaqa sassiq hid ham chiqyapti bu yerda. Qanaqa eski chollarni hidi bor-ku. Lekin yoki men turbadan ketdim. Mana turbani kim bu yoqqa qo'ydi? Sizlar qo'ymadinglarmi? Sizlar qo'ymasanglar kim qo'yadi? Birga ketdik-ku hammamiz. Ye, ya hazillashmanglar, jinnimsizlar. Aynan shu домовой degan yozuv ustidan X bo'lib turibdi-da, qog'oz mana bu ham. Hozir bunga tegishga ham qo'rqaman. Yo'q, qara, rostdan qilmadinglarmi? Yo'q. Ya o'rtoqlar, bu уже sog'lom. Voy! Mana bu yerda просто ko'zim oldida o'rgimchini uyib turibdi, o'rgimchak ko'rindi ko'zimga. Shu uchun sal bu yoqqa o'taylik. Lekin mana buni lekin sizlar точно qilgansizlar. San qildingmi, Maqsud? Yo'q, yo'q, man- Sardor? Yo'q. Ketdik, просто ketdik, просто ketdik. San ham bu ham qilmagan bo'lsa, hozir mana bu yerda agar rostdan agar mabodo o'sha домовой deb qilgan narsa bo'lsa, biz hozir bunga tegishi o'zi jinnilik-ku. Ishonsalarmi? Agar hozir qilgan bo'lsa aytaring, просто hozir agar biz agar rostdan домовой qilgan agar o'ylaydigan bo'lsak, demak bu yerda rostdan домовой bor bor deb bo'lib chiqadi-yu. Mana bu yerda qanaqadir yana ovozlar. Ey, короче, o'rtoqlar, man просто ketay, chunki man mana buni qara ovoz eshitdinglar. Nimani ovozi bu? Как будто qayerqadir raketa o'qilayotganga o'xshaydi. Bu yoqqa atrofda poyezd yo'li bor, nima bu вообще-то? Hozir tez narsani olib просто surish kerak. Sumkalarni ol, Maqsud, давай, sumkalarni ol. Да, да, tez, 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 Maqsudjon. Hamma chirog'imiz bor. Ha, bo'lma, qo'lim qo'limga turadi. Paket, paketimizni olib bo'ldi, musulmon qolsin. Просто surdik. Mana bu yerda nonlarni ham yig'ishtirish kerak. Qaysi biring qildi? Ye. Yeyilganmi? Mushuk pushuk yeb yeb ketdimi? Biz hozir chiqdik bu yoqdan. Bildim. Mana sizlar birga chiqdimi? Biz ketayotgan ishni yana qaysi birini qilmadingmi? Yo'q, men yemasdim lekin bu narsani. Hech kim yegan demayapti, lekin как будто o'rtoqlar tishlangan, kichkina tishlan, kalamush tishlagan deymiz. Shunaqa fikrda bu yoqdan ketish kerak tezroq. O'rtoqlar, nonga ham tegmadim. Agar rostdan kalamush bo'lsa, kalamush yesin. Домовой bo'lsa, домовой yesin. Kim yesa yesin. Men просто tegmayman bu narsaga. Просто turish kerak, o'rtoqlar. Ну, короче, nima bo'lsa ham bilmadim. Lekin voy, bo'lib ketdik. Короче, o'rtoqlar, просто surish kerak va sizlar layk bosinglar, chunki уже bu yog'ini biz 100 so'mga qilamiz, chunki mana bu yerdan chiqib qochamiz. Chunki bu kulbaga o'zi hech kim kiritishmaydi. Shuning uchun, o'rtoqlar, biz aynan sizlar uchun mana bunaqa tashlandiq, birasini qolib ketgan kulbada video oldik va Ovoz eshitildi, eshitdingizmi? Ha, va katta foizlar bilan, o'rtoqlar. Rostdan mana obunachilarim aytganidek, bu haqiqatan домовой bor deb. Shu uchun biz ketamiz. Aslida esa albatta layk bosib, Omonxon kanaliga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqarmanglar, chunki yaqinda уже 1,5 million bo'lamiz. Tezroq 2 million bo'lishimiz kerak.